asosan yoshligini. Assalomu alaykum. Okay. Assalomu alaykum. Forumimiz shaxsiy brend bo'yicha mutaxassis Abdulla Nasrullayev. Shukr. Mikrofon mashinaga quraman. Oho. Men o'ylaganimdan ancha yosh auditoriya ekan. Unda aniq bugun tayyorlagan prezentatsiyam prem sizlarga foydali bo'ladi, xudo xolasa. Hammaga salom. Sizlarni ko'rib turganimdan xursandman. Shanba kun bo'lsa ham mana shu bilim olish uchun seminarga kelganingizga rahmat. Kim o'zi meni oldindan taniydi? Super. Bu mana shu yaxshi. Odatda meni taniydigan auditoriyaga boraman, hamma men haqimda biladi. Juda kamdan kam holatda yangilik olishadi. Bugun maksimum yangilik bo'ladi sizlar uchun va foydali informatsiya beriladi. Hozircha prezentatsiyaga o'tmay tursanglar ham bo'ladi. Mana mana shunda turib tursin. Birinchi tanishib olamiz, unaqada. Birinchi men sizlar bilan tanishaman, keyin sizlar men bilan tanishasizlar. Eng yosh qism kim bu yoqda? Birinchi sinflar ham bormi deyman? Yo'q, eng yosh qanaqa? 5-sinf. 5-sinflar. 5-sinflar bitta qo'l ko'tarsin. Nechi kishi 5-sinf? Super, 2 kishimi? Qoyil. 6-sinflar. Aha. Ancha orqaga o'tib ketibsizlar-ku sizlar. 7-sinflar. O, 7-lardan boshlab juda ko'payib qoldi. 8-sinflar. O, 10-sinf. Yaxshi. Ana iPhone'da shunaqa. iPhone'da 10 yo'q edi. 9-sinflar bor. Ha. 11 ham bormi bu yoqda? Aha. Zo'r. Ancha yaxshi, hamma sinfdan bor ekan. Mikrofonsiz gapirsam orqaga eshitiladimi yo'qmi? Yaxshi eshitiladimi? Chotki. Davayte mikrofonsiz gapira qolaman. Kamera uchun mikrofon bormi? Ertalabdan shu ovozim yaxshi eshitilsin deb ikkita tuxum ichib olganman, kakras. Yana ham foydali bo'ladi sizlarga. Xo'p. Menga aytishdi, shu bu yoqda IT va biznesga o'rgatilar ekan. Ko'pchiligingiz o'sha biznesni tushunar ekansizlar. O'zi biznes qotganlar bormi hozir? Zo'r. Aha. U qanaqa tadbir u? Biznes chempionat bo'ladi bizda. Aha. 3 oyda bolalar o'sha tayyorlanib o'zining loyihalarini sotadi. Ha, bo'l. Zo'r, zo'r, super. Bo'l. O'rtoqlar qaranglar, ovozim hammaga yaxshi eshitilishi uchun va sizlar foydali ma'lumot olishingiz uchun sizlar diqqatingizni menga qaratishingiz kerak. Endi qisqacha tanishib oldik. Bitta men o'zimni tanishtirishdan oldin nima deydi? Men bu har bitta joyi o'zining qonun qoidasi bo'ladi-yu. Bugungi seminarimiz foydali bo'lishi uchun o'zaro kelishuv qilib olsak, hozir birinchisini qilib oldik. Telefonlarni bezuv qilamiz va bezovta qilmasliklar uchun barcha e'tiborni menga qaratamiz. Chunki asosiy narsa sizlarning vaqtingiz. Hozir sizlar pul topmayotgan bo'lishingiz mumkin, lekin vaqtni borligini o'zi sizlarda puldan kattaroq instrument borligini anglatadi. Chunki men kecha tushunishingiz uchun kecha kechqurun bitta biznesmen ustozim bilan ko'rishgan edim. 2 soatdan ko'proq o'tirib suhbatlashdik. U odamni Amerikada, Xitoyda, Britaniyada, Rossiyada, O'zbekistonda umumiy hisobda 1000dan ortiq xodimlar ishlaydigan 8ta yirik kompaniyalari bor. Va barcha kompaniyalarni qo'shganda milliard dollardan oshadi. U odam o'zining oilasi Britaniyada yashaydi, o'zlari polnosti butun dunyo bo'ylab aylanib yuradilar. 3-4 kun oldin Shvetsariyada edilar, bugun Toshkentdalar, 2-3 kundan keyin yana Qozog'istonga ham boshqa davlatga uchib ketadi. Nima aytmoqchiman bu bilan? Hozir u odamni sizlarga bemalol o'tirib, 2-3 soat seminar eshitishga vaqti yo'q. Faqat uchrashuvlar, biznes strategiyalar mana shunaqa narsalar. Va hamma, men asosiy ishim shaxsiy brendni rivojlantirish bo'lganligi uchun biznesmenlar bilan gaplashgan vaqtimda ularning asosiy xohishlari, muammolari bu vaqt. Shu uchun bugundan hozirdan sizlar vaqtingizni qadrlashni o'rgansangizlar, kelajakda ulardan ertaroq va tezroq ular erishgan natijalarga erishishingiz mumkin. Shu uchun men qayta-qayta aytaman, vaqtingizni bekorga sarflamanglar. Men bitta gapni qayta-qayta tushuntirmasligim uchun hammani e'tiborimda bo'lish kerak. Va o'shanda biz tezroq i ano productive deydi, ingliz tilini o'rgansangizlar, samarali o'tkazamiz vaqtimizni. Xo'p, kelinglar men o'zim haqimda qisqacha tanishtirsam. Ismim Abdullo, 25 yoshdaman. Men ham maktabda o'qiganman sizlarga o'xshab, lekin xususiy maktabda o'qimaganman. No, maktabdagi eng nima deydi? Oldi o'quvchisi bo'lganman. Nimaga? 3-sinfimdan boshlab olimpiadaga chiqqanman,
9 sinfgacha, keyin 9 sinfimda maktabimni o'zgartirganman Buxoroga, Buxoroga tayinlanish ketganman institutga. Vot sizlarda hozir zo'r shanslar bor, masalan, xususiy universitetlar chiqib ketgan yoki maktabingizni o'zida yaxshi tayyorlantirishadi boshqa. Buxoro o'qitish tizimi haqida eshitganlar bormi, qanaqa kuchli o'qitish haqida? Kim ana shuni so'ragan, ko'pchilik bilmas ekan. Vot men davayti qisqacha tanishtirib ketaman. Buxoroda bizda umuman 3 yil telefon ishlatish mumkin bo'lmagan. Agar aka singil yoki da opa uka bo'lsa ham qizlar va yigitlar gaplashishi mumkin bo'lmagan. Faqatgina o'sha o'quv zdaniyasida yotib turish, o'qish mumkin bo'lgan. Ertalab 8 dan kechki 6 gacha dars bo'lgan. Ey va hokazo juda ko'plab voqealar, boshqa-boshqa o'qitish tizimlari bo'lgan. Ey Buxoroda o'qigandan keyin men institutga kelganman. Institutga men birinchi o'rin grant bilan kirganman. Eng yuqori ball to'plab. Hozir institutga tayyorlanayotganlar bormi? Institutga kirish xohlayotganlar ham bormi o'zi yo'qmi? Nima qaraylar. Bu narsa so'rasam shunday ana tortibmasdan qo'l ko'tarib reaksiya beraversanglar, men ham tushuna olaman, shu auditoriya qanaqa holatdaligini. Mahalliy institutga tayyorlanmoqchi ham, xalqaro institutga ham. Xalqaroga asosan. SAT IELTS topshiriladigan, to'g'rimi? Da. Zo'r. Men ham o'sha paytda xalqaroga topshirish xohlaganman, lekin men topolmaganman qayta tayyorlanish mumkinligini. Biznesda birinchi onlayn kitob magazinim bo'lgan. U karantin vaqtida edi. Karantin vaqtida onlayn kitob magazin qildim. Atrofimda kitob o'qiydigan odamlar ko'p edi. Kitob magazin bitta proyektim bo'lar edi, media proyekt. O'sha media proyektda mashhur odamlar kelardi. Amirxon Umarov, Mirshakar Fayzullayev, Fazlni G'oyibnazarov, boshqa-boshqa har xil mashhur odamlar kelgan. Men ularga kitob sovg'alarimni Instagramdan reklama qilib ko'proq sotib turardim. Birinchi pulimni topdim, lekin qarasam bu yerda yaxshi pul topib bo'lmaydi. Undan keyin men shaxsiy brend qilishni boshladim. Shaxsiy brend qilishim ham tasodifan boshlanib qolgan. Mashhur odamlarga aloqaga chiqish imkoniyatim bo'lganligi uchun men ularga yozganman biznesmenligi, siyosatchiligi, har xil ekspertligi. Rasul Kusherbayev taniysizlarmi? Rasul Kusherbayev TikTokda akkauntlarni rivojlantirganmiz. Xushnudbek Xudoyberdiyevchi, zakovatchi. Ko'rsanglar katta ehtimol bilan taniysizlar ularni ham. Xushnudbek aka lichni brendlarni qilganmiz. Davron Turdiyevchi, ularni tanisanglar kerak. Eslab qolish bo'yicha Davron Turdiyev. Ularni bir nechta podkastlarini, intervyularini biz olib berganmiz. Undan tashqari restorator Sanjar Maksudov borlar. Yana har xil ko'plab hozirgi kunga qadar 30 dan ortiq biznes egalarini, siyosatchilarni, ekspertlarni lichni brendlarni rivojlantirdim. Asosiy mani vaqtim mana shu biznesmenlar bilan suhbatlashdi. Bizda suhbatlashish bilan o'tadi. Va bizani agentlikdan bitta talab bor, agar bizani mijozimizni $1,000,000 topmasa yiliga biz u insonni mijoz sifatida olmaymiz. O'sha uchun men millionerlar bilan ko'p gaplashamanda, ularni dunyo qarashini o'rganib, bugungi prezentatsiyada sizlarni shaxsiy brendingizlar qanaqa to'g'ri qurilsa, o'zingizlar kelajakda orzu qilgan maqsadingizga erishishingiz mumkinligi haqida asosiy qadamlarni bugun ko'rsatib o'tmoqchiman. Xo'p, endi prezentatsiyani boshlasak bo'ladi. Men nimaga yozdim? Shaxsiy brend siz o'ylagan narsa emas deb. Menga odatda hozirgi paytda menga yoki da mijozlarimga sizlar tengi bo'llar asosan har xil videolar yuboradida lichkaga. Aytishadi, podpiska bosing, kommentariy bosing, iltimos, palon podpishik yetmayapti, u yo bu yo degan narsalar yozishadi. Va men ko'pchiligi bilan gaplashib ko'rgan vaqtimda ular shaxsiy brend deganda mashhur bo'lish tushunishadi. Shunda ko'chaga chiqqaningizda, voy, palonchaki, men siz bilan rasmga tushib olsam maylimi? Voy, men sizni ko'rganman, boshqa-boshqa. Mana shunaqa narsani tushunishadi. Lekin aslida shaxsiy brend degan narsa mashhurlikni o'zi emas. Va bo'lib ham bu narsani imminda sizlarni yoshingizdagi insonlar tushunishi shart. Keyingisiga o'tsangiz, men bitta savolim bor. Eng arzon, o'zi futbolga qiziqadiganlar bormi? Eng arzon futbolchining narxi qancha? Eng arzon. Yo, O'zbekistonda, O'zbekistonda, Yevropada nima? 5-10 ming, to'g'rimi? 10 ming deb olaylik, uslovni o'tkazing keyingisiga. $10,000. $10,000 deb olaylik. Endi keyingisi dunyodagi eng qimmat futbolchi kim hozir? Mbappe. O'tkazing. Ana bular hammasi narxi bir xil ekan. Bellingham, Holland, Mbappe, bular bir xil ekan. Xuddi shunaqa. Buni narxi? 180 million. Da, bu yevro, men dollarda yozib qo'yganman. Endi nima deb o'ylaysizlar? Bu nima uchun bunaqa katta nima bo'lyapti? O'tkazing. Oradagi farq 18 ming barobar. Aha. Aha. Reputatsiyasi kuchli, aha. Zo'r. To'ppa-to'g'ri, hamma to'g'ri javob berdi. Keyingisiga o'tkazing.
Sabab deganda to'ppa to'g'ri narsani aytdinglar, keyingisiga ham o'tkazavering. Birinchisi bu kuchli futbolist. Kuchli futbolist, ikkinchisi bo'lsa mashhur. Ya'ni kuchli bo'lgani uchun u mashhur. Endi agar bitta keyingisiga o'tsang, yo orqaga o'tkazavering bo'ldi. Bu yerda prosta mashhur bo'lsa-yu, lekin kuchli futbolist bo'lmasa 180 million yevro olarmidi? Yo'q. A faqat kuchli bo'lsa-yu, lekin mashhur bo'lmasa-chi? Unda ham olmaydi. Demak, bizi eng zo'ri bo'lishimiz uchun, ana aytadi, o'z davrini eng zo'ri dedi. Eng zo'ri bo'lishimiz uchun ham kuchli bo'lishimiz kerak, ham mashhur bo'lishimiz kerak ekan. Endi bitta qaraganda oddiy-ku, bu nimasi, ana olamshumul bo'lishi mumkin deb o'ylashligingiz mumkin. Lekin odam yosh o'tib boravergani sari, har xil holatlarni ko'rgani sari tavakkal qilishdan qo'rqib qoladi, yokida mashhur bo'lishga ikkilanib qoladi. Chunki mashhur bo'lishi o'zini teskari taraflari ham bor. Kim Ronaldo bilan ko'rishgan? O'tgan yili may oyida men nimaga bordim? Al-Nasrga bordim. Shu 5 minut uxlab qolganim uchun Ronaldo chiqib ketdi, ko'risha olmadim, lekin Al-Nasr futbol stadionida bo'ldim. Men bilan borgan bitta ukamiz, ancha yosh bola, u adashmasam 5-6 sinf bola, u ko'rishib futbolkada imzo olib keldi. Men ham o'rtoqlarimga imzolattirib futbolkalarni berib yorganman. Men Ronaldoni nimasi emasman, muxlisi emasman. Lichni ko'rishmadim, lekin imzolatib nima qoldim. I Ronaldoni hayot tarzi haqida atrofdagilardan eshitganman. U qanaqa yashashi, boshqasi haqida-da. I men aytdim, iloji men unaqa darajada mashhur bo'lmaydi dedim. Nimaga? Chunki u birorta restoranga borishi uchun bir necha hafta oldin u restoranni to'liq sotib olishi kerak. Undan keyin o'tira oladi. Hamma bilan o'tira olmaydi. Birorta davlat tashrifini qilish uchun obязательно atrofida 10 ta qo'riqchi uni qo'riqlab berkitib, samolyotigacha olib chiqib qo'yish kerak. Bo'lmasa qiyin. I, boy aytdim-ku, 5 minut uxlab qoldi dedim, chiqib ketib qopti deb. Shunda ana biz ko'chaga chiqsak, bir 3 ta qo'riqchi bitta odamni devorga tirab turibdi, arabmi. Nima bo'ldi u botta desa, u Ronaldoni ko'rish uchun devordan oshib tushganda, yugurib kelayotganda Ronaldo mashinaga o'tirib chiqib ketgan qo'riqchilar buni ushlab qo'ygan. I doimiy ravishda mana shunaqa holatlar ularni orqasidan quvib yuraveradi. Va tushunishingiz uchun boya bular aytdilar, bitta odam atrofida hamma mashhurlik, biznes protsesslar qurilishi dedilar. Nima deb o'ylaysizlar, bitta Ronaldoni yashashi uchun unga nechta odam xizmat ko'rsatadi? 100 ta, ya mingta. 100 kishi uchun ishlar ekan. Uyida, mana 100 kishi, misol uchun kimdir ovqatiga qaraydi, kimdir yurak urishini tekshiradi, kimdir sochini to'g'rilaydi, kimdir tishini tekshiradi va hokazo. Ikkinchi aytishdi, Ronaldo nimaga hali ham hozirgi daqiqa kuchli, zo'r, yoshi katta bo'lsa ham, o'zini tana shaklini saqlab qolgan, zo'r yuguradi deilsa, u hali-haligacha restoranga borsa ham faqat o'zi yeydigan ovqat deydi ana. Faqat tovuq go'shti yeydi, quruq, bemaza. Va faqat sabzavotlarni yedi. Sizlarga o'xshab, xohlasa shashlik, tandir, osh, palov qilib chiqib keta olmaydi. Vot, ya'ni eng zo'ri bo'lishi o'zi odam to'laydigan badallari bor. Xuddi men kecha aytganimdekki, o'sha biznes ustozimman. Hamma bizneslarni qo'shsangiz, milliard dollarlik bo'ladi u insonniki. O'zbek odam. I yoshi tam 70-80 da emas-da, 40 yoshdalar. Ya'ni yosh bo'lib turib, shunaqa juda katta yirik kompaniya qurganlar. Lekin kechqurun 9:30 10 gacha biz ular bilan gaplashib turamiz. Ya'ni ikkalamiz ham oilamiz bilan emasmiz. Buni o'zini badali bor. Misol uchun, shaxsiy brend bo'yicha mana agentdan bozordagi topovi uchtalikdagi eng zo'ri hisoblanadigan bo'lsa, buni sababi bor, chunki men ular bilan uchrashuvdan keyin ofisda 11:30 gacha o'tirdim. Men bilan 11:30 gacha mana bu yerda Abdullo bor, mana syomka qilib turgan. Abdullo ham o'shdi dedi. Ularni ham san Abdullo. Vot, ya'ni bular ham nimadandir kechyapti, eng zo'ri bo'lish uchun. Hammasi bizga ko'ringanchalik emas. Lekin eng zo'ri bo'lish uchun o'zini qadamlari, yo'llari bor. Va buni shaxsiy brendga nima bog'liqligi bor desa, bizani bugungi prezentatsiyada, bugungi darsda asosiy ikkita maqsadimiz bor, ko'rib chiqishimiz kerak bo'lgan. Kuchli futbolchi emas, kuchli shaxs bo'lish va ikkinchisi mashhurlikni ta'minlash. Bugun men ko'proq birinchisi haqida ko'proq gapiraman. Kelinglar tushunarli bo'lish uchun oralarda o'tkazavering. Ketdik. Ishonchli inson siz hozir ham har biringiz o'zingiz bilgan va bilmagan holatda shaxsiy brend quryapsizlar. Prem hozir o'tirgan vaqtingizda ham. Kimdir orqada nimadir bekorangi boshqa ishlar bilan shug'ullanish orqali, kimdir kulib, kimdir aktiv qatnashib, yoki kimdir bee'tibor bo'lib, kimdir o'z vaqtida kelib, kimdir kechikib, boshqa va hokazo har xil sabablar bilan.
Faqat buni o'zingizlar bilmaysizlar. Bu sizlarni har xil davrada o'zingizlarni qanaqa tutishingizdan, qanaqa gapirishingizdan, har xil holatga qanaqa munosabat bildirishingizdan kelib chiqadigan holat. Endi kelinglar, yana ham tushunarli bo'lishi uchun qanaqa qilib shaxsiy brend quryapmiz degan savolingizni aniqroq bo'lishi uchun bitta savol bermoqchiman. Hamma tasavvur qilsin, sinfidagi eng aqlli bitta bolani, eng aqlli. Haqiqatda bilasizlar, hech kim uyga vazifa qilmay kelsa ham o'sha bola qilib keladi. Bormi hamma sinfida shunaqa bola? Zo'r. Hamma tasavvur qildimi? O'sha odam. Aytishingiz shart emas, tasavvur qildinglar bo'ldi. Bitta odam kelyapti, to'g'rimi? 5ta odam kelmayapti. Kimda 2ta odam keldi? Ehtimol juda ham kam, unaqa faqat bitta bo'ladi. Endi eng yaqinlisi, ikkalasini qo'ysangiz, kimdir eng yaqinli bo'lib chiqadi baribir. Yo'q, gap faqat uyga vazifani qilishida emas-da. Misol uchun, tushunmagan, masalan, yechimi chiqmaganda, boshqa bo'lganda kimgadir murojaat qilinadi baribir. Qaysidir sinfdoshlardan so'raysizlar. Endi ikkinchi odam tasavvur qilinglar. Eng kuchli, mana ishkal bo'lib qolsa, sinfga sinib, endi sizlarda bo'ladimi yo'q bilmayman. Mana o'sha o'zligin temasi bor. Eng kuchli bola bor. Misol uchun, pahan deylardi, bilmadim sizlarga qanaqa deyiladi. Maktabga maktab bo'lsa, sinfga sinf bo'lib qolsa, tortishuv bo'lib qolsa, hammasi o'sha bittasini olib chiqadi. Mana mana shu deydi, davay deydi. Uramiz, mana shunga ishonamiz. Yesli-chi, eng oxirgi holatda sen olib chiqib ketasan degan holat bo'ladi. Hamma tasavvur qildimi shu bolani? O'zining sinfidagi? Ha, Behruz degan bola bormi degan Behruz bo'lsa. Zo'r. Endi, uchinchisi, oxirgisi, hamma tasavvur qilsin, eng chiroyli bitta qiz bo'ladi. Hamma qiz chiroyli. Ya'ni, unda zo'r, chalg'imanglar. Mana shu ikkitasi. Mana qaranglar. Nimaga buni aytaman? Mana shu tasavvur qilganingizda kelgan bitta odam yoki ikkita odam, ularning shaxsiy brendi bor. Chunki sizlar ma'lum bir sohani aytganingizda kuchli va tanilgan inson bo'lyapti. Kimdir kuchli bo'lishi mumkin, misol uchun o'zi sport bilan shug'ullanib yuribdi, zo'r urishadi, lekin u tanilmagan bo'lishi mumkin. Prosta chetda, hech kim ko'rinmasdan yuradi. Yoki kimdir zo'r o'qiydi, yaxshi o'rgangan, har doim uyga vazifalarni qiladi, qiyin masalalarning javobini ham hech kimdan so'ramasdan o'zi yechadi, lekin uni shunaqa qilayligini hech kim bilmaydi. Mana shunaqa holat ham bo'lishi mumkin. Demak, sizlar hozir xayolingizga keltirgan insonlarda o'sha shaxsiy brend bor. Va sizlar yoshingiz kattargani sari bu jarayon davomli ravishda o'sib boraveradi. Yaqinda 2 kun oldin men bitta klientim bilan gaplashdim. U klientimiz mebel sohasidalar, yiliga bir 5-6 million dollar oborot qiladilar. Ya'ni juda katta nimalari bor, finansiy tomondan. Ular aytibdilar. Bitta tanishim mendan pul so'rab keldi. Meni bitta tanishimdan pul so'rabdi deyaptilar. U odam so'ragan, "Aka, men mana shu odamga pul bersam bo'ladimi, yo'qmi?" degan. Bular aytganlar, "Yo, berma, u yolg'on aytibdi, aldayapti" deganlar. Mashinamni urib oldim, bir 2.5 million dollar qarz berib turing degan. Aytganlarki, yo'q, u odamga pul berma deganlar. Men o'ylayman, uxlayman, uje u insonni shaxsiy brendi juda ham kuchsiz. Chunki u o'zini yolg'onchi sifatida pozitsiya qilib qo'ygan. Chunki u eng kerakli paytda puli bor odamlarni doimiy aldagan. Bu holatda u odamning shaxsiy brendini umri qisqa bo'ladi. Biz sizlar bilan umri uzoq shaxsiy brend qurishimiz kerak. Bu uchun faqat mashhur bo'lishingiz o'zi yetarli emas. Instagramda sizni ko'rishlari, har xil bema'ni qiliqlar qilib qilish hisobidan mashhur bo'linishi, podpishigi ko'p bo'lishi umuman ahamiyatsiz. Men kecha ko'rishgan odamlarimni sizlar tanimaysizlar, lekin ular taniydigan odamlarni sizlar yaqiniga borishingiz qiyin-da. Dajma o'zim ham misol uchun yaqiniga borishim qiyin. Ular uski doirada, uski krugda juda shaxsiy brendi kuchli insonlar hisoblanadi. Xo'p, hammasi uchun nima qilish kerak deyiladigan bo'lsa, keyingisiga o'tamiz. Bu uchun 3ta qadami bor. Hozir ana endi diqqatingizni yana ham kuchliroq qaratinglar. Mana shu 3ta qadamni qiladigan bo'lsanglar, sizlar hozirdan kelajakdagi o'zingizlarni, misol uchun qaysidir Akmal bo'lishi mumkin, Shahboz bo'lishi mumkin, mana Behruz degan bola bor ekan, kelajakdagi Behruzni shaxsiy brendi qanaqa bo'lishiga, kuchli bo'lishiga ta'sir qiladigan 3ta qadamni ko'rib chiqamiz. Xo'p, birinchisi, agar daftar ruchkalar bo'lsa, yozib olinglar yoki diqqatgadir yozib qo'yish imkoniyati bo'lsa, aniqlashtirib olinglar. Xohishingizni aniqlashtirib olishingiz kerak. O'zi nima xohlayapsizlar vobshe-da? Hayotdan. Bu mediadan emas, Instagramga chiqib video qilishdan emas. O'zi nima xohladinglarki, mana hozir o'tiribsizlar. Nima xohlayapsizlarki, men bu yaqin o'rtoqlar bilan men boydan beri 5 ta shashib yotibsizlar, 2 oylik. Nimaga nima xohlayapsizlar? Bu o'zaro yaqinsizlar. Nima xohladinglar? Bu maktabda o'qiyapsizlar. O'zi qayerga qarab ketyapsizlar? Kelajakdagi Shahzod, kelajakdagi Jamshid qaysi darajada bo'ladi?
o'shani aniqlashtirib olishingiz kerak. Tasavvur qilinglar, hozir dars tugagandan keyin ko'pchiligingiz uyga ketasizlar, to'g'rimi? Yo'q, maktabda hamma ishlar tugadi, keyin uyga ketasizlar-da oxirida, to'g'rimi? I hamma darsinglar tugadi-da chiqdinglar-da, o'rtog'ingiz so'rayapti sizlardan, qayerga ketasan? Bilmayman, qayerqadir boraman. Bunaqa javob bo'lmaydi, agar sizlar anovi g'irt bir ikkichi kelajakda maqsadi yo'q odam bo'lmasanglar. Hamma asobini uyiga boradi. Lekin hamma biladi uyi qayerdaligini-da. Nimaga? Chunki siz o'zingiz xohlayotgan, ketishni xohlayotgan joyingizni bilasiz, yo'lingizni bilasiz. Yo'lingizni bilganingiz uchun siz uyingizga yetib borasiz. Hayotda ham xuddi shunaqa. Siz hayotda, kelajakda qaysi nuqtaga borishni xohlashingizni bilganingizdan keyin siz o'shanga erishasiz. Misol uchun hozir xalqaro universitetga tayyorlanayotganlar kimlar qo'l ko'tarsin? Xalqaro institutga kirish xohlayotganlar. O, ancha ko'p, super, zo'r. Qaysi institutga kirmoqchiligingizni bilasizlar? Kim bilmaydi? Aha. Aniq bo'lmasa ham, IELTS'dan necha ball olishingiz kerakligini bilasizlar? Super. Demak, sizlar IELTS'dan 7 olishni bilishingiz uchun, misol yoki da 8 bo'lishi mumkin. Bilganingiz uchun, deylik, agar IELTS'ga 5.5 olish xohlaydigan bola bilan IELTS'dan 8 olish xohlaydigan bola ikki xil tayyorlanadi. 8 olish xohlaydigan bola keladi-da, ustoz, iltimos deydi, men nima qilinglar, darsdan ozod qilinglar deydi. Ko'zingiz oldida ertadan kechgacha shug'ullanaman deydi. Sifr degan narsa bor, kim biladi? Zo'r. Men sifrga tayyorlanganman. Birinchi yil chiqqan paytda biz topshirganmiz. Hozir bilmayman o'tish ballari necha, o'sha paytda 90 ball edi o'tish balli. I men ustozlarimdan 2 oyga javob olganman. Men sifrga tayyorlanishim kerak. Ustoz, menga imkoniyat qilib bering. Men sifr olsam, uje bo'ldi, institutga kirish ehtimolim juda ham oshib ketadi. Sizlarda ham xuddi shunaqa, IELTS olsanglar bo'ldi. Sifr olish uchun men 2 oy ustozimdan ruxsat so'ragandan keyin ertalab 5 dan kechqurun 12 birgacha tayyorlanar edik. Bo'ldi, boshqa variant yo'q. Nimaga? Chunki menda 2 oy vaqtim bor va qanaqa rezultat olishimni xohlashim bor. Nima deb o'ylaysizlar? Necha ball olganman? 30 balli 90. 90 dan past olgan odam o'ta olmaydi. Men 0 olganman. 15. Yana? Yana? 80. Ha? Yo, o'tganman. Hozir 80 bo'lsa yiqilgan bo'laman. Eng yuqori. Yana? Ya, hech kim topolmayapti. 90 dan past bo'lsa yiqilgan bo'laman. Men o'tganman, deyapman. Yo'q. Yaqin kel. Ha? Yo'q. Bo'ldi, o'zim zo'r. Davayte, men o'zim aytaman anaqa. 90.5 olganman. Вот, ana eng ilib qolganman-da. Eng ilib qolganman. Men o'shanda javob eshitgan vaqtimda telefon ishlatish mumkin bo'lmagan, telefonimiz bo'lmagan. Bitta ustoz telefonni olib, Toshkentdagi ingliz tili ustozimizga telefon qilganmiz-da, natijalarni ular ko'rib berganlar. Chunki u ustozimizning telefoni knopchini bo'lgan, biz telefon qilganimizni. Ular ko'rib berganlar-da, bo'ldi, Abdulla o'tibsan deganlar. Va, xursandman-da. Necha ball olganman desam, 90.5 deganlar-da. Keyin men 5 minut aniq bilaman, prosta qotib qolganman-da. Nimaga desa, 90.5 faqat omad-da o'shi bu. Juda katta omad-da, men o'ylayman, men nima yaxshi ish qildimki, men ana xudo shunaqa omadim berib yubordi deganman-da. I o'shanda haqiqatda men o'zim ham mazza qilgan edim. Nimadir yaxshi ishlarimiz bo'lgan ekan. Kimidir vaqtiga yoki o'zimizning vaqtimizga xiyonat qilmagandirmiz, kimidir aldamagandirmiz, boshqa to'g'ri ishlarni qilib kelganmiz, bu mukofot ko'rinishida bizga berilgan bo'lgan. I xuddi shunaqa biz bilolmaymiz, qaysi harakatimiz uchun natijamiz beriladi. O'sha uchun maksimum har bir qadamni o'shandan keyin harakat qilaman. Xato bo'ladi, kamchilik bo'ladi, lekin maksimum yaxshi qilishga, hammasini zo'r qilib bajarishga. Вот. Hammasi nimadan kelib chiqyapti? Biz o'zimiz, yo'q, orqaga qaytaring. Xohishimizni aniqlab olishimizdan. Siz nima xohlayotganingizni bilmasangiz, boshqalarning xohishi uchun ishlaysiz, bo'ldi. Siz 7 olish xohladingizmi? Sizning harakatlaringiz 7 ga mos bo'ladi. Agar 7 olish xohlab, IELTS 3 ga mos harakat qilayotgan bo'lsangiz, o'sha nimadirni o'zgartirish kerak bo'ldi. Yoki-da 3 ga harakat qilayotgan bo'lsangiz, xohishingizni bilmaysiz, bo'ldi. Siz hayotdagi xohishingizni doimiy ravishda aniqlab olish hisobidan shaxsiy brendingizni kuchli qurib boraverasiz. Vot, ikkinchi qadam xohishni aniqlagandan keyin davomiylik. Kim sport bilan shug'ullanish kerakligini biladi. Har kuni ertalab turib yugurish kerakligini biladi. Hamma biladi. Kim yuguradi har kuni ertalab turib? Chesni qo'l ko'taramiz. Chesni. 3 kishi. 4 kishi. 5. 5 kishi qo'l ko'taryapti-da. Xo'p, adashmasam bir 50-60 ta bola o'tiribdi. Hamma biladi, chiqib yugurish kerakligini. Lekin 5 kishi yuguradi. Men o'zim ham yugurmayman.
To'g'risi, men haqiqatni aytish kerak-da. Va yugurmagan hisobiga haftada 1 marta yoki 2 marta futbol o'ynab turaman. Xo'p. Abdullo, bugun futbolimiz bor edi, adashmasam, qani bilan? Ha. Bugun komanda bilan futbolimiz bor, eslacha kelinglar. Bo'ldi. Vot. Endi nimani aytmoqchiman? Sizlar bilganinglar muvaffaqiyatga erishdinglar degani emas. Sizlar harakatda davomiy bo'lishingiz kerak. Sizlar bir kun yugurib qo'ysangiz, eng tez yuguruvchi bo'lib qolmaysizlar. Kim eshitgan Mike Tyson'ni gapini? Ano, undan intervyuda so'rashganda, Mike Tyson'ni hamma taniydi, to'g'rimi? Mike Tyson'dan intervyuda so'rashgan. Siz eng yomon ko'radigan ishingiz nima degan? Har kuni ertalab turib, soat siz eng ko'p qiladigan ishingiz nima desa, har kuni ertalab soat 4 da turib, 10 kilometr yugurish degan. Ya'ni bir xil javob bergan. Bizi o'zimiz xohlagan, mana xohishni aniqlab oldik-ku, nimadir xohlaymiz. O'zimiz xohlagan natijaga, o'zimiz xohlagan ishlarni qilibgina erishmaymiz-da. Biz o'zimiz xohlamagan ishlarni ham qilishimiz kerak bo'ladi. Siz uchun ertalab vaqtli turish qiyin bo'lishi mumkin. Siz uchun kuniga 50 varo, 100 varo kitob o'qish qiyin bo'lishi mumkin, yoqmasligi mumkin. Lekin iminna, mana shu yo'l siz o'zingiz xohlagan natijaga olib boradigan instrument hisoblanadi. Ya'ni biz o'zimiz bo'ldi, men ko'pchilik hozir yoshlardan eshitaman-da, ya'ni ey, unaqa qilma, topgan pulingni hammasini ishlatib yorma, yig'ishni o'rgan desa, men shuni xohladim deydi. Qayerdan bilasan sen xohlagan narsa to'g'rimi yo'qmi? Buni maslahatlashish kerak. Qaranglar, mana imtihon topshirasizlarmi sizlar o'zi mahalliy? Vot. Tasavvur qilinglar, imtihon bo'ldi-da, ikki guruhga bo'lindinglar. 10 ta 10 tadan bo'lib guruhga bo'lindinglar-da. Birinchi 10 talik kirdi. 10 talikning ichida imtihon topshirgandan keyin reski javobi chiqarilyapti. Masalan, misol uchun, nima deydi? Sobir kirdi-da, imtihon 10 ta savoli bor edi. 10 tadan 10 ta 100% javob topib chiqdi. Va Sobir biladi, shu ikkinchi 10 talik guruhpaga ham xuddi shu savollar tushadi. Endi tasavvur qilinglar, bilasizlar, hammanglar Sobir 100% javob ishlab chiqqan. Sizlar borib undan so'raysizlarmi, qani nima bo'ldi, qanaqa bo'ldi, nimaga e'tibor qilish kerak deb? Как бы шпаргалка. Men yomon ma'noda aytmayman, bu bilib olasizlar-da o'zingizlarga savollar, qayerga qanaqa narsalarga tayyor turishingiz kerakligini. Endi tasavvur qilinglar, kelajak 15 yil kelajakdan o'zingizlar kelyapti-da sizlarga. Maslahat beryapti, "Men bu xatoni qilma. Men bunaqa narsani qilma." Bu nima edi? Zvonokmi? Vaqtim cho'y yoqimli, bizda baqirardi. Dang qilin. Budilnik chalyaptimi kimdir deb o'ylayman. Vot. 15 yil kelajakdan kelib sizlarga shpargalka bersa, uni aytganini qilgan bo'larmidinglar yo'qmi? Yo, u aytotdi, misol uchun, "Oy, qara, men bu joyda xato qilganim uchun mana biz ko'prikda yashab yuribmiz, bich bo'lib deyapti-da." Shu xatoni qilmagan bo'larmidinglar? Da. "Ey, molodets, men shu ishni yaxshi qilganim uchun bizda hammasi o'xshab ketdi. O'sha uchun qo'rqma. Ko'proq mana shu ishni qil, tanish bilishlar orttir, seminarlarda qatnash, kitob o'qi, YouTube ko'r, foydali bilimli" degan narsani aytsa qilasizlar-da. Chunki ana boshingizni qotirishingiz shart emas ikkilanib o'tirib. Buni hammasi prosta tak bilishdan emas, qilishdan bo'ladi, davomiy. Vot, endi 3-chi qadamga o'tinglar. Va bu joyda sizlar ish qilayotgan vaqtingizda demotivatsiya bo'lasizlar, o'zingizlarni stress bo'lishi mumkin, o'xshamaydi hamma narsa. Kimda shunaqa bo'lgan? Bitta yangi narsa, "Oh, o'rgandim, endi qilaman" deganida qilganda o'xshamagan. Kimda shunaqa holat bo'lgan? Menda ko'p bo'ladi bu narsa. Shu o'xshamagan holatda siqilib qolganmisizlar yo'qmi? Zo'r bo'ladi, endi siqilmagan bo'lsangizlar zo'r. Sizlar kuchlisizlar, shu tempda o'shash kerak. Lekin siqilish holati ham bo'ladi. Shu holatda sizlar bilishingiz kerak bo'lgan narsa, hech kim mukammal emas. Hammada bittada qilgan ish o'xshab ketavermaydi. Bu holatda sizlar aytilgandagi kuchsiz tomoningizni rivojlantirishingiz kerak. Qayta joyiga urilishingiz kerak, o'sha kuchsiz bo'lib turgan joy. Bitta ustozim zo'r narsa aytganlar, sizda bitta ish o'xshamayotgan bo'lsa, siz tupoysiz degani emas, shunchaki o'sha ishni ko'proq qilishingiz kerak deganini anglatadi. Kimni ana yurishni bilmaydigan jiyani bor. Zo'r, ko'pchiligilar yo'qmi? Men o'g'lim bor, endi yurishni o'rganyapti. U adashmasam bir 3-4 oydan beri tinimsiz harakat qiladi yurish uchun, joyda tik turish uchun. Joyda tik turgandan keyin davomiy hozir men yurganimga o'xshab o'zini muvozanatdan saqlab yurishga. I u siqilmaydi. "Voy, menga o'xshamayapti" deb o'ylamaydi. Nimaga siqila olmaydi? Chunki u siqilish degan ana ma'lumotni bilmaydi, shunaqa narsa borligini bilmaydi. Yosh bola emas, hammamiz yosh bola bo'lganmiz. Hamma. Kim aytinglar, menga ana yurishni bilmaganda siqilgan? Qo'lini ko'tarsa?
bo'lmaydi bunaqa narsa. Вот. Va bizda hozir ham hech nima o'zgarmagan. Просто biz avvalgidek o'xshamagan narsani takrorlayverishimiz kerak, qilishga o'xshatishga harakat qilishimiz kerak. Bo'ldi, o'xshamadi deb tashab qo'ysangiz 100% aytaman o'xshamaydi. Lekin siz uni doimiy qiladigan bo'lsangiz, u aniq bir kun kelib o'xshaydi. Просто hammani ham duxi yetmaydi, hamma ham u darajada kuchli emas o'sha etapga olib borishga. Вот. O'sha uchun sizlar kuchsiz tomoningizga kelganda, siqilib qolmasdan uni qayta-qayta qurishingiz kerak. Endi oddiy yana bitta o'xshatish qilaman, futbolni yaxshi ko'rar ekansizlar. Tasavvur qilinglar, men 50 metr masofada varata turibdi. I ikki kishi o'g'il boladan qo'l ko'tarsin-da. E qoyil, 6 kishi ko'tardi. Siz ismingizmi? Kamron. Sizni? Rustam. Kamron bilan Rustam hamma taniydimi? Taniydi. Zo'r. Men Kamronga 10 ta kopta beraman. Rustamga 200 ta kopta beraman. Distansiya bir xil. 50 metr, 50 metr emas, mana shu yerdan devorni oldida varata bor. Kim ko'proq gol uradi? Rustam. Rustam, xuddi shunaqa. U yerda boshqa hech qanaqa variant yo'q. Endi nimaga u ko'proq gol uradi? Именно, молодцы, шанс ko'p. Hayotda ham xuddi shunaqa. Siz bitta tepganingizdan keyin gol bo'lmasa, bilmayman, menda o'xshamadi. I eng qizig'i, hammangizga anu 200 ta emas, minglab ko'proq berilganda, siz xohlaganingizcha tepasiz. Просто uni anu tepishda davomli bo'lish kerak. Shansi qayta-qayta urinishda davomli bo'lish kerak. O'shanda u aniq o'xshaydi-da. Ha, Ruslan xursand bo'lganingizdan. Xafa bo'lmasmi kamera yutqizganingizga? Koptoyingizdan berib turing-da unga. 10 tada yalisto. Вот, mana shunaqa. Endi. Xo'p, kimga mana shu 3 ta qadam tushunarli bo'lmadi? Zo'r. Kimga tushunarli bo'ldi? Yaxshi. Bo'l, endi hozir ketma-ket birma-bir chiqaraman deb har bittalardan 3 ta qadamni so'rayman. Kelinmayon. Hamma tushunibdi-ku? Ma'lummi? Hamma chiqaraman? Zo'r. Davay, birinchi xohish borlardan nima qilaylik? Keling. Ma'lumki, mana shu bor zo'r ekan, aktiv ekancha. Ismingiz nima edi? Mirziyo? O, ana qimmat ismingiz. Aslan auditoriya tushunmaydi bu hazilni. Okay, mana shu 3 ta qadam aytib bering, qanaqa 3 ta qadamdan ko'r. Ya bolalarga qarab. Masalan, kuchsiz tomonlar. Ya birinchi qadam nima edi? Birinchi qadam ko'rsatib o'tdim. Yo'q, eslab qolgan bo'lishingiz kerak uni. Oxirgi qadamga bering. Aha. Xohishni aniqlab berish. Do'stiga auditoriya. Hozir men futbol o'ynashni xohlayman, lekin bu yerda turibman. Men hozir o'tga borib o'ynashim kerak. Shunda men o'zimni hozir bu yerda ham kuchayman, lekin o'tda men xohishim bilan ko'proq kuchayamanda. O'tda ko'proq kuchayaman. Bu faqat mana shu joyda bitta qo'shimcha, xohishingiz sizlarning kelajakdagi maqsadingizga bog'liq bo'lishi kerak. Zo'r, men hozir konfet yegim kelyapti, men nima qilib seminarda o'tiribman, konfet yeyishim kerak deyilgan narsa o'sha xohish emas bu narsa. Shoshmayman, men kelajakdagi maqsadim nima o'zi? Men futbolist bo'lmoqchimanmi yo'qmi? Yo'q, men konfetchi bo'lmoqchimanmi? Konfetchi. Вот, maqsadni aniqlab olish kerak. O'sha maqsadni aniqlaganingizdan keyin u harakatlaringiz olib boradimi yo'qmi? Вот, o'sha maqsadingizni aniqlashingiz kerak bo'ldi. Bu men prosta uxlash xohlayman bo'ldi, uxlashim kerak emas. Bu ko'proq uxlashim mening maqsadimga olib boradimi yo'qmi? Men eng zo'r uyquchi bo'lmoqchimanmi yoki? Вот, mana mana shuni aniqlash kerak. Aha, ikkinchisi. Ko'rsatoring. Ye. Men maqtamaz. Doimiylik. Doimiylikni ta'minlang. Doimiylik. Kim bilsa-da, kim tushuntirib bera oladi? Aha, nimani tushuntirdim men doimiy bo'ling. Aha, zo'r. Kimni misol keltirdimmi? Mike Tyson. Aha, nima dedim Mike Tyson? Mike Tyson mamlaka deganda, u seni eng yomon ko'rgan, har doim qiladigan narsa nima deganda, 10 km ertalab soat 4 da turib 10 km yurish degan. Yugurish. Seni eng ko'p qiladigan narsa nima deganda, u ertalab turib 10 km yugurish degan. Aha. Nima xulosa qildik biz bu voqeadan? Na, xulosa qilganimiz bit nida bir kun yugurgandan keyin odam o'zidan-o'zi rivojlanib qolmaydi. Da. U o'sha yo'lda ko'proq ketib o'tish kerak. O'zi xohdi
o'ziga yoqmagan narsalarni qilaverish kerak. Molodets, super. Xuddi shunaqa. O'ziga yoqmagan qaysi ishlarni? Maqsadiga olib boradigan. Maqsadiga o'qish, masalan. Xuddi shunaqa. Tartibli bo'lish. O'zini maqsadiga maqsadiga yetish kerak, o'qish kerak. Ha, xuddi shunaqa. Da, super. Uchinchisi mana, mana ko'rsatildi mana sizga. Siz tomonlaringizni rivojlantiring. Masalan, sizni orqangizda bu masalan Nike kompaniyasini olamiz. Nike kompaniyasida kuchsiz taraflardan biri unga un kompaniyasiga qarshi boshqa oddiy odamlar ham krossovka oldi deb, bitta krossovka oldi deb Nike emblemasini yopishtirib qo'yib. Bu Nike kuchsiz tomoniga kirib ketibdi. I Nike ko'proq zarar ketibdi. Ha, a u nima qilyapti kuchsiz tomonlarni rivojlantirish uchun? Kuchsiz tomonlarni rivojlantirish uchun u ham arzon qotdi, ham bundan odamlar ko'proq sotib olish uchun sifatliroq ham qotdi. Zo'r. Agar bundan farchiga chiqaversa, boshqa odamlarga ham aytadi, u bu krossovka demak yomon. Men yozam boshqa Supreme yozsam, Adidas krossovkalardan olsam, Nike'dan yaxshiroq bo'lishi mumkin deb o'yladi. Zo'r. Endi keling mana zadacha. Mana shu 3 ta qadamdan o'zingizga bugun nima topshiriq oldingiz? Nima qilasiz hozir seminar tugagandan keyin? Futbol o'ynayman. Birinchisi maqsadni aniqlaymiz. Maqsadni aniqlayman. Masalan, hozir biznesmen. Biznesmen agar bo'lmasam, IT programmist bo'lmoqchiman. O'sha IT programmistdan masalan ko'proq yozishga, tez yozishga harakat qilaman. Zo'r. Ikkinchisi, davomli bo'lasiz o'rganishda, to'g'rimi? Shu biznes yoki IT-ga oid bilimlarni olasiz. Uchinchisi, qaysi kuchsiz tomonlaringizni rivojlantirmoqchisiz? Mana shu tarafim kuchsiz deb, mana shuni ustida ishlayman degan. Kuchsiz tomonlarimni ko'proq ertalab turishimda qiynalaman. Mana shu mana kuchsiz tomonlarim. Zo'r. O'shani men erta turish uchun harakat qilishim kerak. Demak, qanaqa qilib harakat qilmoqchisiz? Boshlanadi deb yo'q bo'lsam orqamdan ota-onam shuncha pul to'layapti. Zo'r, zo'r. Men maslahat beraman, kim yana ertalab turishda qiynaladi? Ertalab turishda hamma qiynalsa kerak, uyalib qo'l ko'tarmay turishibdi-da. Qaranglar, maslahatim, YouTube'da o'z videolar bor, ertalab turishga yordam beradigan. Ertalab turganingizda baribir quyosh chiqqan bo'ladi, to'g'rimi? Agar quyosh chiqmagan bo'lsa, ertalab turinglar-da, shunda qo'l betinglarni yuvib sakrayla 15 marta yoki 20 marta. Prost turgan joylarda sakrayla. A? Uyqu o'chadi. Nimaga? Chunki uje tanada qon tezroq aylanadi. Biz nimaga kun davomida tetik bo'lib yuramiz? Chunki qon sekin aylanadi. Yugurgan vaqtingizda bitta to'xtasangiz yuragingiz dukkillashini eshitib turasizlar, bilasizmi? Chunki nimaga? Harakatingiz tez bo'lishi uchun yurak polni tanani qon bilan tezroq ta'minlash kerak. O'sha uchun yurak tez ishlaydi. Yurak tez ishlayotgan vaqtda siz uyqingiz kelib turmaydi. Tasavvur qiling, futbol o'ynayapsiz, uyqusirab yuribsiz. Iloji yo'q bu narsa. Prosta sizlarga lifehack 2 ta. Birinchisi, turasizlar o'rningizdan sakraysizlar, qancha ko'p sakrasangiz shuncha yaxshi. Ikkinchisi, quyosh chiqqan bo'lsa, quyoshga tikka qarab turinglar 10 sekund 15 sekund. Prosta uyqingiz ochilib ketadi. O, nimaga shunaqa? Kim kechqurun telefon ishlatib uxlaydi? Zo'r. Endi agar eslasangiz, kechqurun qancha ko'p telefon ishlatsangiz, shuncha uyqingiz kelmaydi, bilasizmi? Nimaga? Chunki yorug'lik uyquni qochiradi. O'sha uchun tunda xonani qopqorong'i bo'lishi juda ham muhim. Biz o'ylaymiz-da ertalab, bo'ldi Mirzo, o'tiravering. Rahmat, qarshi chalib qo'yamiz hamma. Vot. Hamma o'ylaydi, ertalab vaqtlik turishim uchun prosta vaqtlik turishim kerak deb o'ylaydi. Yo'q, ularsa iloji yo'q. Mana demak, vaqtliroq uxlash kerak, telefon ishlatmaslik kerak. Qorong qilib yotish kerak. Ertalab turganda ozgina sakrab olish kerak. I plus quyoshga qarash kerak. 5 ta oddiy qadam. Kim uchun qiyin shu qadamlarni qilish? Juda ham oddiy, hamma uchun oson. Kim ertadan qiladi endi? Yo, bugundan qiladi, kechqurundan. Allamasdan. Hech kim deganlar qilmasin, mayli. Zo'r. Kim ertaroq boshlasa, o'sha oldinroq natijaga erishadi.